Assalomu alaykum aziz do'stlar va Vodokrom kombinatimiz geologlari. Добрый день, уважаемые геологи. Здравствуйте, дорогие гости нашего праздника. Tabrik uchun so'z O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zosi Olmaliq kon boshqarmasi aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi Xursanov Abdulla Xalmurodovichga. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar, hurmatli kuyovlar. Albatta, mana shu hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan mana shu geologlar kuni kasb bayrami sifatida nishonlanmoqda. Bizni mana shu safamizda albatta birinchi asosiy narsa bu geologiya. Agar mana shu metallurgiya sohasida umuman oladigan bo'lsak, tog'-kon sanoati sohasida hamma narsa geologiyadan boshlanadi. Bu necha asrlar oldin ham albatta geologiya kasbi bo'lgan, geologiya kasbi bu qadimiy kasb. Bitta mana shu buyuk bobokalonimiz Abu Rayhon Beruniyni mineralogiya kitobini qaraydigan bo'lsangiz, o'sha geologiyani qanchalik qadimiy fan ekanligini bilsa bo'ladi. Ayniqsa mana shu oxirgi 5 yilda geologiya sohasiga beriladigan e'tibor manchasi juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Buni yaqqol kombinatimiz misolida ko'rish mumkin. Hurmatli prezidentimiz 12 yildagi o'zlarini mana shu tarixiy qarorlari bilan yoshlik qonunini o'zlashtirishga start berdilar. Yoshlik qonunini o'zlashtirishga start berganlaridan keyin birinchi bajarilgan ish bu geologik zaxiralarni tasdiqlash bo'ldi. Mana SRK kompaniyasining jalb qilinishi, mana shu Angliyaning kompaniyasi tomonidan bizning zaxiralarimizni to'liq tasdiqlab berilishi bu bizni mana bugungi 3-chi misli boyitish fabrikasini qurilishga asos bo'ldi. Nafaqat 3-chi, o'tgan yili hurmatli prezidentimiz 22 dekabrda kelganlarida bizga 4-chi, 5-chi fabrikalarni qurish to'g'risida topshiriq berdilar. Buni zamini bormi, negizi bormi albatta. Albatta, bu mana shu olib borilgan geologik qidiruv ishlarini jahondagi mashhur kompaniyalar tomonidan tasdiqlab berilishi, laboratoriya ishlarini olib borilganligi natijasidir. Agar yanada kengroq qaraydigan bo'lsak, tasavvur qiling, bu 160 million tonna yana qo'shimcha qayta ishlash madaniy imkoniyati yaratiladi. Bu nima degani bo'ladi? Bu butun iqtisodimizni respublikani oladigan bo'lsak, o'sha zanjir reaksiyasi miqyosida qanchadan qancha qo'shimcha ish joylarini yaratadi. Qo'shimcha yangi ishlab chiqarish korxonalari vujudga keladi. Buni hammasini negizida boshlanishda albatta mana shu yerda o'tirgan bugungi geologlarimizni mehnati bor. Mana shu sana munosabati bilan, bugungi bayram munosabati bilan hammalaringizni chin qalbimdan tabriklayman. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Kasb bayrami muborak bo'lsin. Respublikasi geologiya sohasi xodimlari kuni munosabati bilan mamlakatimizning mineral xom ashyo bazasini rivojlantirish, yer qarini o'rganish va razvedka qilish, foydali qazilma konlarini ochish sohasidagi mashaqqatli va samarali mehnati bilan yurtimiz farovonligi va xalqimiz ravnaqiga xizmat qilayotgan geologlarning faolligi, fidoiyligi va bunyodkorlikka intiluvchanligi uchun buyuraman. 2-chi darajali konchilik shuhrati ko'krak nishoni bilan taqdirlansin. Sarkisova Galya Mustafayevna. Qamoqxon fon boshqarmasi Sharqiy uchastka geologi. Медалью третьей степени Кончалик Шухрат Байсупова Джахангира Турсуналиевича, геолог разведочной партии рудоуправления Калмыкия. Авладов Искандар Буранбаевич, Алмалык кон металлургия комбината, акционерлік жамияты бош геолог. Thank you.
На сцену приглашается Покоев Абдужалил Абдуманович, заместитель начальника геологического отдела по открытым горным работам. Юлдашев Абрар Бахтиярович, Алмалык кан металлургия комбинаты, акционерлік жамияты баш геологы орынбасары. На сцену приглашается Эргашев Равшан Раурович, главный геолог шахтостроительного управления. Сахнага Умаров Анвар Ахмаджоновичну таклиф кыламыз. Алмалык кан металлургия комбинаты, акционерлік жамияты баш маршедері. Наградить почетными грамотами АГМК. На сцену приглашается Матмуратов Бахтиёр, участковый геолог карьера Северо-Западного Балахты Ёшик 1. Друзья, ваши бурные аплодисменты вас совсем не слышно. Начальник службы по реализации проектов перспективных направлений горных и геологических работ рудоуправления Калмыкия. Мухаммадиев Джонбек Тускабилович, Калмыкия Комбашкармасы, Кончилик геология ишлары истикбалли юнанышларыны амалге ашырыш хизмати, баш мутахассиси. На сцену приглашается Абдурашитов Инвер Ислямович, ведущий маркшейдер маркшейдерского отдела исполнительного аппарата. Hurmatli ishtirokchilar, mehmonlar, tabrik hamda minnatdorlik so'zlarini izhor etish uchun sahnaga Eshmurodov Omonjon Norqizil o'g'lini taklif qilamiz. Marhamat. Qabul bor. Assalomu alaykum. Ustozlar, hurmatli hamkasblar. Mana bugun O'zbekiston Respublikasi geologiya sohasi geologlar kuni munosabati bilan yig'ildik. Avvalambor mana shunday e'tibor uchun butun rahbariyatimizga minnatdorchilik bildiramiz va albatta yurtboshimizni shaxsan o'zlari tashrif buyurib, geologiya har sohada katalizator deya so'zlari biz yoshlarga juda katta bir motivatsiya beradi. Biz yoshlarga yana bir kengroq imkoniyatlar yaratish, raqamli iqtisodiyotda ishlash bo'yicha yana bir keng yo'llar ochilishi bu biz uchun albatta quvonarli hol. Va albatta mana shu sohani tanlaganimdan, mana shu geolog bo'lganimdan albatta xursandman. Barchalarga kattakon rahmat. Barchalarga yana bir marta kasb bayramingizdan tabriklayman. Rahmat. Дорогие друзья, уважаемые гости, Дворец культуры Металлург поздравляет вас и дарит вам праздничный концерт. Встречайте бурными аплодисментами! Мы еще раз сердечно поздравляем вас, желаем вам крепкого здоровья, счастья и успехов в работе. А мы с вами не прощаемся, а говорим вам до новых встреч!